Bismillah. Akalar. Assalomu alaykum. Barchaga biz Oltariqdan salom aytamiz jigarlar. Farg'ona viloyati Oltariq tumanidamiz. Bugun chiqarilishga yana dastondan bitta yakka ot bor, kurang ot. Hozir chiroyli qilib ma'lumotda. Dastonni o'zidan olamiz. Videoga bittadan like bosib qo'yarasizlar akalarim. Xohlasa boricha ko'rsatib yoritib beramiz. Ekranda nomer bo'ladi, aloqa chiqaramiz akalar. Daston assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Aksiya oldim aka. Allohga shukr. Xonadonlar tinchmi? Zo'r aka. Kurang otdi bir. Elga ma'lumotini berishdi do'stim. Kurang otdi aka, yoshi 8 yashar. 8 da. Bo'yi 1.60. 1.60 boradimi? Borad aka. Chop yurgan otim do'stim. Qulog'i zo'r aka, orqani zo'r ham aka. Orqaga. Orqani ot aka. Xohlasa vodiy uloqlarga yara beradimi orqasiga? Hamma uloqlarga yaraydi aka. Ammo beli mahkam ot aka, jonivor. Aka qorabayir aka. Toza. Tozasi. Qo'lman to'xtat turinchi. Jonivor g'ayrat joyda ekan, Daston. Tuyoqlar tozami do'stim? Top toza, ko'p tortib olaring. Hozir tayyormi? Tayyor aka, ular chopilsa bo'ldi. Tuyoqlarni qarang, devalangan joylarni tortib oling. Chop yurmayapti ular aka. Mana akalar. Jonivor to'xtagan yo'q aka. Skors joyinda ekan, skors. G'ayrati yaxshi ekan. Yo'q, yo'q, bostirinchi bo'lgan ekan. Karakter qanaqa Daston? Karakter juda yuvosh aka. Bollarga ishonsa bo'ladimi? Yosh bobollarga. Hali bir tishlab tepish, yomon odat yo'qmi oxirida turganda? Yo'q. Uloq dadilmi? Juda esli yo'q aka. Qora bayir haqiqat asl aka. Jonivor beliga shikoz bo'ldim Daston. Beli mahkam ekan jonivor. Hamma joyi mahkam aka. Hali ko'rson deydi-yu. Ko'rson ekan haqiqat jonivor. Mana akalar. Shular turib beradi, yara beradi inshaalloh. Yarayapti, hozir aka. Bo'xlaga tushadimi? Bo'xlaga yaqin. Hamma joyga tushadi aka bu ot. Ishlab yurgan ot aka hamma joyda. O'zi boradimi galaga? O'zi boradi aka. Yakkaga ham zo'r aka, orqaga ham zo'r aka. Yetovga. Yetovga. Endi bizda vodiyda yetalanadi mayda ot. Yetov aka. Jonivor. Asl aka. Bu nima deb chop yurilgan ot? Aslan. Bu zvezdada bo'lib chop yurgan. Zvezda? Yulduz. Yulduz. Mana akalar. Xudo xolasa. Menimce bir odamga yara bersa kerak, bir polvonga yara bersa kerak. Daston, yedi ichitiga kafolatmi do'stim? Garantiya beramiz aka, yedi ichitiga. Ulog'iga ham garantiya beramiz. Ulog'igacha garantiya. Garantiya. Narxini nechib bilasiz? Pulini arzon qo'yamiz aka. Arzon bo'ladimi? Arzon qo'yamiz aka. Qani do'stim, bir arzon qilib o'zing aytchi. 2200 qo'yamiz aka. 2200 dollar. Yana kelishamiz. Xursand bo'lib olishadi aka. Mana akalar. Zamir choptirib yurishadi aka. Bu yog'i bozor bo'lib ketdi. 2200 shundagi deti bir 30 millionga yetmay qoladi Daston. Yetmaydi aka. Yana kam bo'ladi. Bozor narxini qo'yib yubordi aka. Qaysi bozor narxi akalarim? Xudo xolasa ulog'i yedishdi. Sog'lomligi, yuvoshligi o'zi Daston o'zi kafolat akalar. Albatta kafolatini beradi. Narxida kelishamiz a? Kelishamiz. Kelishib beramiz. Uyaltirmaydimi? Yo'q, yo'q. Narxi arziydimi? Bemalol arzi olib ketadi aka. Sotib ko'rsachi. Bemalol sotib ko'rishaveradi aka. Uloqqa. Sotib berib olishadi. Sotib ko'rishaveradi. Akalarim, xullas, yog'i yengil bo'lib ketdi, pul arzon bo'lib ketdi. 2200 dollardan yana tushib beraman dedi Daston. Ekranda nomer bo'ladi akalarim. Manzil Farg'ona viloyati Oltariq tumani akalar. Aloqa chiqaveramiz. Xudo xolasa uloqni yedishdi, yuvoshlik, sog'lomlik bariga kafolat beraman dedi. Barchaga omad do'stlar. Videodagi xato kamchilik uchun barchadan so'rab qo'yamiz. Ko'rishguncha. Barchaga xayr do'stlar.